Mana shu qo'shiqqa o'ynashni o'rganamiz. Albatta hazil. Bugun mana bu. Ashu. Aytgancha sizlar bilan otashu, ko'pchilik shu raqsni so'ragani uchun qani ketdik o'rganamiz. Dastlabki holat. Oya bunday, bunisi bunday. Qaytamiz. Dastlabki holatga. Chap oyoq bunday, o'ng oyoq bunday. Bunday, bunday. Bunday, bunday. Dastlabki holat. Yana qaytaramiz shu holatni o'rganib olguncha. Dastlabki holat. Oya bunday, bunisi bunday. Qaytamiz. Dastlabki holatga. Chap oyoq bunday, o'ng oyoq bunday. Bunday, bunday. Bunday, bunday. Dastlabki holat. Yana qaytaramiz shu holatni o'rganib olguncha. O'rtada to'xtash bo'ladi, xuddi bukay bukayga o'xshab. O'rtada bitta to'xtab olib. Ko'rdingizmi? O'rtada bitta to'xtash bo'ladi, xuddi bukay bukayga o'xshab. O'rtada bitta to'xtab olib. Ko'rdingizmi? Endi chiroyli chiqadigan joyini qo'shamiz. Hop. Ko'rdingizmi? Qarab turing endi, sekinlashtiring. O'ng oyog'ini tashlaydik, chap oyoq bunday. Dastlabki holatga qaytdik. Endi o'ng oyog'ni orqaga o'tkazib turib, dastlabki holatga qaytish mobaynida bir tarafga bittasini qaytaramiz, o'ng oyog'ni ko'taramiz. Va yana orqaga tashlaymiz. Endi dastlabki holatga qaytamiz. Chiroyli chiqadigan joyini qo'shamiz. Hop. Ko'rdingizmi? Qarab turing. Sekinlashtirib. O'ng oyog'ni tashlaydik. Chap oyog'ini. Dastlabki holatga qaytdik. Endi o'ng oyog'ni orqaga o'tkazib turib, dastlabki holatga qaytish mobaynida bir tarafga bittasini qaytaramiz, o'ng oyog'ni ko'taramiz. Va yana orqaga tashlaymiz. Endi dastlabki holatga qaytamiz. O'ngga tashlaymiz o'ng oyog'ini. Shunday tushgan bo'lsa, oldiga shunday tushdi. Yana endi dastlabki holatga qaytish mobaynida chap oyog'ini ko'tarib turib, yana orqaga tashlaymiz. Yana dastlabki holatga qaytamiz. Oldiga tashlaymiz o'ng oyog'ini. Shunday tushgan bo'lsa, oldiga shunday tushdi. Yana endi dastlabki holatga qaytish mobaynida chap oyog'ini ko'tarib turib, yana orqaga tashlaymiz. Yana dastlabki holatga qaytamiz. Yana shu. Hop. Qo'llaymi? Mana qiyin joyi yo'q. Eng asosiysi. Mana shu. Mana shu o'rgan olsang bo'ldi. Videomiz yoqqan, agar foydali bo'lgan bo'lsa, like hamda podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Kelgusi video roliklarimizda mana buni o'rgatishga harakat qilaman va so'ragan raqslaringni o'rgatishga harakat qilaman. O'rgatishga harakat qilaman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar. Sizlar bilan otashuv bo'ldi.